20-asr jahon adabiyoti ko'pdan-ko'p buyuk yozuvchilarni, shoirlarni inom etdi. Shu rang-barang va boy adabiyot bo'stonida o'zbek shoiri G'afur G'ulomning o'z o'rni, qiyofasi hamda ovozi borki, uni hech kimga o'xshatib bo'lmaydi. Zaminday vazminu mehnatkash mushti, istagan narsangni tayyorlaguvchi xalq bor, otang bor. O'zbek she'riyati va nasrining yirik, betakror vakili. Hozirgi zamon o'zbek adabiyoti hamda madaniyati rivojiga munosib hissa qo'shgan so'z san'atkoriga chuqur hurmat, ehtirom ramzi sifatida. G'afur G'ulom yashagan xonadonda uy muzeyining tashkil etilishi uning muxlislari, umuman adabiyot ixlosmandlari uchun benazir tuhfa bo'ldi. G'afur G'ulom uy muzeyi 1983 yilda shoir tavalludining 80 yilligi munosabati bilan o'z faoliyatini boshladi. Mazkur xonadonda G'afur G'ulom 1944 yildan 1966 yilgacha yashab ijod qilgan. Ijodkorning vafotidan so'ng bu yerda muzey tashkil etilguniga qadar oila a'zolari, farzandlari istiqomat qilgan. Ayni paytda mazkur mo'jaz muzey ma'naviyat va ezgulik maskani sifatida faoliyat yuritayapti. Mazkur uy muzeyi ikkita binodan tashkil topgan bo'lib, ushbu siz hozirda ko'rib turgan ikki qavatli memorial muassasa muzeyning yangi qismi hisoblanadi. Bu bino G'afur G'ulomning hayoti va ijodi haqida hikoya qiluvchi ekspozitsiyalar to'plamidan tashkil topgan. Ijodkorning jo'shqin adabiy faoliyati haqida batafsil hikoya qiluvchi bir-biridan qiziqarli eksponatlarni, shuningdek, fotosuratlarni o'zida jamlagan muassasa G'afur G'ulom tavalludining 100 yilligi munosabati bilan 2003 yilning 10-may kuni ochilib, muzey ixlosmandlariga taqdim etildi. Muzeyga tashrif buyurgan har bir ziyoratchi mana shu ekspozitsiya bilan tanishar ekan, G'afur G'ulomning hayoti, ijodi haqida to'la mukammal ma'lumotga ega bo'ladi. Chunki bu yerda G'afur G'ulomning hayoti, ijodi haqida hikoya qiladigan juda ham ko'plab fotosuratlar, turli davrlarda chiqqan uning asarlari, she'riy to'plamlari, asarlarga ishlangan illyustratsiyalar, turli mo'yqalam sohiblarining G'afur G'ulomning siymosini ishlaganliklari, o'sha asarlari namoyish qilingan. G'afur G'ulom uy muzeyining mazkur qismidagi eksponatlar xronologik tarzda joylashtirilgan bo'lib, bu yerdagi eksponatlarni ko'zdan kechirgan har bir tomoshabin ijodkorning umr yo'li, qolaversa, sermahsul ijodiy faoliyati haqida batafsil ma'lumotga ega bo'ladi. Hozirgi kunda o'sha G'afur G'ulom o'zlari bevosita yashagan uylarida yodgorlik xonalari tiklangan, ya'ni birinchi qavatida kichik ijodxona, yotoqxona, bolalar xonasi, ikkinchi qavatda esa kutubxona, dam olish xonasi va o'sha mehmonxonalardan iborat. Tashrif buyurgan ziyoratchilar bu yerdagi G'afur G'ulom foydalangan buyumlar, u kishi ishlatgan siyohdonlaridan tortib qo'lyozmalari, o'qigan kitoblari, kiygan kiyimlari, o'sha dunyoning qaysi chekkasiga borishlaridan qat'iy nazar, boshlaridan tushmagan do'ppilarni ko'rib, u kishini shu ijodlari bilan, hayotlari bilan juda ham yaxshi tanishishadi. Manbalarga ko'ra, o'zbek adabiyotining mashhur namoyondalaridan biri G'afur G'ulom 1903 yil 10-mayda Toshkent shahrining Shayxontohur dahasi Qo'rg'on tepa mahallasida dunyoga kelgan. G'afur G'ulomning otasi xatli savodli bo'lib, 1908 yilgacha shahar dumaxonasining mahalliy bo'limida mirzalik qilgan.
G'afur G'ulom kechmish va kechirmishlarim sarlavhali tarjimai holida shunday yozadi. Otam durustgina savodli, o'zbekcha, tojikchani yaxshi bilar va uncha-muncha ruscha so'zlashar. Mirzo hamda g'ulom taxalluslari bilan she'rlar yozardi. Uyimizga toshkentlik shoir va xattotlardan Xislat, Shomurod Qotib, Farg'ona vodiysidan Muqumiy, Toshxo'ja Asiriy, Furqat, Muhi kabi shoirlar ko'p kelganini aytardilar. G'afur G'ulomning onasi fors-tojik tillaridagi kitoblarini ham o'qiy oladigan, sharq she'riyati ixlosmandi bo'lgan, goh-gohida she'rlar mashq qilgan. Tog'alardan biri hatto devon tuzish darajasiga yetgan. Ana shunday muhitda tug'ilib o'sgan yosh G'afurning adabiyotga ishtiyoqi juda erta uyg'ongan. Shuning uchun ham bo'lajak shoir 9 yoshida Navoiy, Hofiz va Sa'diylarni bemalol o'qir, chiroyligina xat ham bor edi. 9 yoshlarda otalardan, 12 yoshda onalardan bir vaqt yetim qolganlar, mana keyinchalik akalarning maslahati bilan dastlab 1916-yilda rus tuzi maktabiga o'qishga kirib, o'sha yerda rus adabiyoti bilan, rus tili bilan mukammal tanishganlar. 20-yillarning boshlarida adabiyotga kirib kelib, o'zlarini o'sha dastlabki she'rlarini yoza boshladilar. Shu narsaga ahamiyat berish kerakki, G'afur G'ulomning birinchi she'ri bolalarga bag'ishlangan. Ota-onasiz qolgan bolalarga bag'ishlab yozilgan she'r. Go'zallik nimada? Uning ikkinchi she'ridir. Adib ijodining dastlabki davrlarida she'rlar bilan bir qatorda hikoyalar, hajviya va filetonlar yozishga ham jiddiy kirishadi. G'afur G'ulom 1919-1928 yillar mobaynida ma'rif sohasida ishladi. Bir nechta maktablarda muallimlik qildi. U 1919-yilda Cho'lpon maktabiga o'qituvchi etib tayinlanadi. 1924-yilda Hayot nomli maktabda, keyinchalik Umid musiqa bilim yurtida faoliyatini davom ettirdi. 1926-yilda bolalar uyiga mudir, shuningdek Urfon maktabida ham mudirlik vazifasini bajardi. Muzeydagi ushbu suratlar va hujjatlar G'afur G'ulomning o'qituvchilik faoliyatiga oid sahifalardan hikoya qiladi. Agar biz xatlarni ko'rsak, juda qiziq xatlar bor. Bitta maktabdan ikkinchi maktabga olgan, ikkinchi maktabdan birdaniga 3ta maktabda direktor bo'lganlar, o'qituvchi bo'lganlar. Mana yaqinda biz grant orqali xatlarni chiqaramiz. O'shani o'qisa odam G'afur G'ulomni shunchalik ko'p ishlar qilganligi bilinadi. Hali bu maktabga borib dars beryaptilar, hali bu maktabga shularni o'qigan, lekin odam hayron qoladiki, qanaqa qilib bularni vaqtlari yetdi yana ijod qilishga. Mazkur bo'lim G'afur G'ulomning jurnalistik faoliyatiga bag'ishlangan bo'lib, shoir o'z tarjimai holida bu haqda shunday eslaydi. Biror kun yo'q ediki, mushtumda yo boshqa jurnal, gazetada maqola, filetonim, ocherkim yoki she'rim bosilmasa. Ijodim yana va yana yangi ilhom bilan avj olib borardi. Ijodkor 1928-yilning sentyabr oyidan boshlab Sharq haqiqati, Mushtum, Yer yuzi kabi gazeta va jurnallarda faoliyat yurita boshlaydi. Aslida uning matbuotdagi faol ishtiroki 1924-yildan boshlangan edi. G'afur G'ulom ijodining ilk bosqichida hajviy yo'nalish ustuvorlik qilgan. Uning dastlabki adabiy tanqidiy maqolalari ham shu yo'nalishda bo'lib, Mushtum jurnalida bosilib chiqarilgan. Mushtum jurnalida Abdulla Qodiriy bilan birgalikda, bular Abdulla Qodiriy o'zlari tashkil qilganlar, dadamlar ham u bilan ishtirok qilganlar. O'sha vaqtda 23, 24, 25, 26 yillarda shu jurnalda ishlaydilar. Benazir iste'dod sohibi G'afur G'ulom Sharq adabiyotining yetuk vakillari bo'lgan Navoiy, Fuzuliy, Ganjaviy, Nizomiy, Lutfiy, Mashrab, Bedil, Muqumiy, Furqat, Avaz Utar kabilarni o'ziga ma'naviy ustoz deb bilgan
ulardan ilhom olgan va ular haqida ilmiy maqolalar yozib turgan. Sharq falsafasi, madaniyati, tarixida chuqur bilgan G'afur G'ulom mumtoz adabiyot an'analarini davom ettirdi va o'zbek adabiyotining yangi bosqichga ko'tarilishiga katta hissa qo'shdi. U o'zbek adabiyotini she'riy asarlar bilan qay darajada boyitgan bo'lsa, nasriy asarlar bilan ham undan kam bo'lmagan miqyosda yuksaltirgan yozuvchidir. G'afur G'ulom o'zbek mumtoz adabiyotini yaxshi bilganligi uchun o'sha davr ensiklopediyasi bo'lgan desak ham xato bo'lmaydi. Chunki G'afur G'ulom o'sha forsli va arabiy so'zlarning ma'nosini nihoyatda yaxshi tushunganlar. Masalan, o'sha adabiy yozishgan maktublarda Qo'qon adabiy muhitidagi vakillar bilan yozishgan maktublarda arab va fors so'zlaridan bemalol foydalanib ilmiy mazmundagi matnlarda xat yozganlar yoki o'zlari shunaqa mazmunda shunaqa matnlarda xat olganlar Habibiydan yoki G'aribiydan, Haqiriydan, masalan 60-lik yubileylarda, tavallud ayyomlarda yozilgan tarix she'riy xatlar bor, tabrik xatlar yoki mukofot olganlarda yozilgan tarix she'riy maktublar bor. Ularning hammasida o'sha o'zbek mumtoz adabiyot an'analarini davom ettirish, shuningdek janrlaridan, turli o'sha til xususiyatlaridan, o'sha davr uslublardan keng foydalanishni kuzatishimiz mumkin. G'afur G'ulom ijodiyoti zo'r gulxan. Uning har qanday ko'rinishi xilma-xil yonish, ya'ni nur va harorat demakdir. G'afur G'ulom poeziyasining chuqur kuchi, jozibasi, ko'zni qamashtirib yuboradigan go'zalligi shundadir. Abdulla Qahhor. Yozuvchining Shumbola va boshqa nasriy asarlari tom ma'noda o'zbek bolalar adabiyotining durdonalari hisoblanadi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bir roki. Assalomu alaykum, boy ota. Xo'sh, nimaga kelding? Shunday o'zim sizni ko'rgan keldim, boy ota. Sog'inib qoldik. Xabar olib kelgin deb yuborishdi. Yaxshi, yaxshi, barakalla. Sen meni oldimga bekordan bekorga kelmagan bo'lsang kerak. Bitta yarimta ish bilan kelgansan. Xo'sh, nimaga kelding? Haligi anavi dandon sopli pichog'iz bor-u? Ha. O'sha sinib qoldi. Shuni aytgani keluvdim. Xo'sh, undan keyinchi? Nima qilibsindi? Ro'zg'orda meni pichog'imdan boshqa pichoq qurib ketgan ekanmi? Tozi-tezi tersini shilvatuvdim. Suyagi tez sinib qoldi. Xo'sh, innan keyinchi tozimni terisini nimaga shildilaring? Shoshib qoldik deb boy ota. O'lgandan keyin terisi uvol bo'lmasin deb shilib qo'ya qoldik. Asar hozir biz bilgan ko'rinishdagi holatga kelguniga qadar deyarli 30 yillik yozilish, yangi boblar qo'shilib boyitilish va muallifning jiddiy tahriridan o'tish jarayonlarini boshdan kechirdi. Shumbola asarini yozilish tarixini yanada mukammal yoritish maqsadida bir alohida bo'lim ajratganmiz. Bu yerda G'afur G'ulomni o'sha Shumbola asarining qo'lyozmasi arab imlosida yozilgan qo'lyozmasi, ya'ni shu bilan birga birinchi nashri, ya'ni 1936-yilda yozilgan Shumbolaning dastlabki nashri, dastlabki nomi bilan nashr qilingan, ya'ni dastlabki nomi Davdirash bo'lgan. Keyin 1938-yilda G'afur G'ulom asarini qayta ishlab, to'ldirgan va uni nomini ham o'zgartirgan, ya'ni Shumbola deb qo'ygan. 60-yillarda G'afur G'ulom bu asarga yana qaytgan. Uni yanada qayta ishlab to'ldirib, mukammal holga keltirib, qaytadan nashr qildirgan. Shu sababli bo'lsa kerak, bu asar juda ham ko'plab tillarga tarjima qilinib, juda ham ko'plab kitobxonlarni qiziqishiga va olqishiga sazovor bo'lgan, ularni bir sevimli asarlarga aylanib qolgan. Aytish mumkinki, asardagi bosh qahramon Shumbola hech qanday qoliplarga tushmaydigan adabiy qahramon. Shuning uchun ham qissa 20-asr milliy nasrimizning emas, jahon adabiyotining ham noyob namunasidir.